Akam, iPhone 6 Max telefonimiz Pro Max magazinimizda, Bodomzordagi filialimizda bo'ladi bu filial. Mana bu yoqda Bodomzor metro, bu yoqda Yunusobod yo'li, Телебашня, Pro Max do'konimiz shundoq ikki этажка li дом ni birinchi etajida. Qisqasi, Pro Max do'koniga kelsangiz, sizga biza har doim taklif qiladigan telefonlarimiz mana shunaqa yaxshi holatdagi telefonlardan bo'ladi, akam. Xohlasangiz, naqdga qilib beraman, xohlasangiz, oyma oyga qilib beraman. И aytmoqchi bo'layotganim, biza har doim o'zimizni mijozlarga eng a'losini ulashishga harakat qilamiz. O'ti unaqa, bo'ti bunaqa yokida bir sinib ketgan yokida bir chiqib ketgan nimadir telefonlar emas, hammasi zo'r telefonlar bo'ladi. U singan chiqqan telefonlarni biza sotadigan joyimiz bor. O'zi mijozlarimiz bir xillarda olib kelib turishadi, biz ularni telefonini shunday tekin istoriyaga yoki postga qo'yib beramiz, siz olib foydalanishingiz uchun. Qisqasi, 16 Max telefonimiz 256 talik, ёмкость lari 90 dan baland, 99 ligi ham bor, 95 ham bor, 90 ham bor. Pro Max do'konida hammanglarni kutib qolamiz.